السلام علیکم بیر دنیا همه گه من یوسف آغاش تا بی پت بسیم ویلر دیم ارگت بایب من لیشکه ده یازگر لگه یعنگی اوین یعنگی یوتوخ اناق یوتوخ بو مینگ تا پت بسیک و خود شو ویدیو گه مینگ تا لایک yozinglar, ko'ringlar, podpiska bo'linglar va YouTube kommentariyada o'yin bo'ladi. Mana original narsa. Original. Ko'rdinglar? 1000 ta podpischik, 1000 ta layk yig'sa shu video, mana 100 dollar kommentariyadagi yozgan odamlarga shuni tanlanadi, 1000 ta bo'lishi bilan o'yin bo'ladi. Kommentariyalar nomlari yozib qog'oz qilib o'sha 1000 tadan bittasini tanlaymiz. Mana bitta odamga mash tezroq yig'ilib ketadigan bo'lsa 2ta qilib qo'yishim mumkin. Rahmat oldindan ko'rganlarga, qo'llab-quvvatlaganlarga rahmat. Sağ olun. За это на видео.